Insurbank, Shveytsariya banki. Eng zo'r soatlar Shveytsariyaning soatlari. Eng zo'r shokolad Shveytsariyaning shokoladi. Eng zo'r vitaminlar Swiss Energy. Swiss Energy Shveytsariya brendi eruvchan vitaminlar. Yesil Cinema taqdim etadi. Ko'zlar ko'zga yana nigoron boshga tushdi beshafqat hijron muhabbatga yo'ldosh imtihon yuragingda meni olib ket muhabbatga bosh egib qo'ydi hijronlardan charchadim to'ydi men sen uchun darga ko'ndim yuragingda meni olib ket sensiz bedor tunlarim bilan kuyga sirdosh kunlarim bilan orzuda jon unlarim bilan yuragingda meni olib ket Garajda uxlab yotgan ekan oyim men nima qilay? Qanaqasiga sen uxlab yotgan bolani ko'rmasligi mumkin-a? Qattan bilay oyi, garajga kirib yuribmanmi? Kim bilibdi ularni garajda uxlashini? Ovqat qo'yadim sizlarga bilasiz. O'zingizam garajga kirmasiz. Kelyapsizlarmi? Nima bo'ldi? Bo'pti, kelyapman. Tinchlikmi? Nima qildingiz? Men sizga kelmayin dedim. Nima bo'ldi o'zi? Keting, qaynanam qarab turibdilar. Keti, hoziroq qaynanam turibdi. Sen bu yerda nima qilyapsan? Bo'pti, hozir boraman. Keting, hozir qaynanam urishadilar. Tinchlikmi? Sekin keting. Qayerga ketaman? Keting deyapman men sizga. Nimaga? Hoziroq keting. Tushuntirib biroq gapir. Charos. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bu? Bular qo'shnimlar. Uyga suv tashirib yubordilar. O'shanda pulini to'laganda kelibdilar. To'g'rimi? Bolam qani? Yo'q. Qani bolam? Qani bolam? Qani bolam? Qani bolam? Yeriman men. Yeriman. Nima demoqchisan? Ha, yeriman. Keting. Jamshidaga ishonmang. Aldayotdilar, aldayotdilar. Jamshidaga aldayotdilar. Jamshidaga ishonmang. Aldayotdilar, ajon. Ishonmang bularga. Yo'q. Bo'ldi. Jamshid to'xta. Tinchlan. O'zingni bos. Hammasiga siz aybdorsiz. Hammasi tugadi, bo'ldi. Men bilan ketasan. Mana bunga yarashardim, erim bilan. Qanaqasi yarashasan? Javobingni bergan ering bilan. Hammasini rasvo qildingiz. Bo'ldi endi, men bilan ketasan. Hammasi hal bo'ldi. Ketamiz. Tinchlan. Bo'ldi. Ahmetova, keling, ovqatingizni yeb oling. Opa. Opajon, telefoningiz bormi? Yo'q, yo'q, menda telefon yo'q. Iltimos, bir marta telefon qilib oling. Iltimos, telefon qilishadi betga. Menda telefonim yo'q. Iltimos, berib turing, telefon. Yo'q, telefonim yo'q. Berib turing. Uzr, yordam bera olmayman. Charos. Topalon qilib yana telefon so'rayapsizmi? Telefon mumkin emasligini bilasiz. Chiqing. Qonun qoidani buzsangiz, ketishingizga to'g'ri keladi. Keyin bolangizni ham ko'ra olmaysiz. Bilasiz-ku, telefon mumkin emasligini. Kechiring, iltimos. Boshqa qaytarilmaydi. Kechiring. Oxirgi marta ogohlantirish. Boshqa so'ramayman. Tushundingizmi?
Yusuf? Tuzumusan? Yaxşı. Arıqla yoğmuş kılıp? İyi. O katlı yan içmediyim ha. Keçeyem içme kendi. Ha bunu kamas da hükam. Aka, o katı galatıyken. Yo, endi balinsanın o katı şuna kabul etdi. Barbir yeşin kereği hükam. Küç kereği, kuvvet kekereşin kereği. Operasyadan keynem hiç narsa yemedin. Ona kamas da. Menam yeyman o'sha ovqatdan. Xudo xohlasa azgina sabr qil, kuchga kirib olgin, hali oyoqqa turgin. Xudo xohlasa O'zbekistonga borsak, men o'zim qo'l bola oshqa beraman. Maza qilib yeymiz, xudo xohlasa. Ukam, aka, ha. Yuraman-a? Yuraman-a? Albatta yurasan-da. Sen har xil bo'lar bo'lmas fikrlarni miyangdan chiqarib tasha. Xudo xohlasa inshaalloh turasan. Chopqillab yurasan. Zor bo'ladi hali. Bu yerga bekorga keldingmi? Ishonch bilan qaragin hayotga. Bunaqa narsalarni chiqarib tasha xayolingdan. Axir senga doktorlar qarayapti. Xudoga shukr, hamma doktorlar yaxshi. Hali qancha ishlar qilamiz sen bilan ukam? Yomon narsalarni o'ylamagin, tushundingmi? O'zingga ishon. Bir yuraman degin, albatta yurib ketasan. Xo'pmi Yusuf? Unaqa har xil narsalarni o'ylama. Yaxshi narsalarni o'yla. O, mana oyimlarim qo'ng'iroq qilyaptilar. Ha, oyi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisan? O'z yaxshimisiz? Ha, Yusufjon yaxshimi? Yaxshi, ancha yaxshi. Mana, hozir Yusufni oldiga kelgandim, o'zi hol ahvol so'ragani. Mana, oyi qarang. Qo'lingni ko'tarib qo'y. Ha, Yusuf bola, yaxshimisan? Tuzu o'qmal deymi? Ha, yaxshi, yaxshi. Xavotir olmang, oyi. Ha, yaxshi. Alo. Eshitayapsanmi? Ha. Yo, bir hol ahvol so'ray deb qilgan edim, bolam. Ha, salomat bo'ling, salomat bo'ling. Xavotir olmang. Yusuf ancha yaxshi. Xudo xohlasa tez kunda O'zbekistonga qaytamiz, oyi. Ha, yaxshi. Mayli, yana telefon qilarsan. Xo'p, xo'p, oyi. Yaxshi o'tiring. Bo'pti, xo'p. O'zingizni ehtiyot qiling. Ana, ko'ngillari ham xotirjam bo'ldi. Xullas, Yusuf boy, choy quyib beraymi? Yo'q. Qara lekin. U bu narsa yemasa ham bo'lmaydi. Harakat qil ishga. Azgina-azgina bo'lsa ham yegin. Quvvatga kirasan inshaalloh. Hozir meni shunda doktorni chaqiraychi, xo'pmi? Yaxshi. Yaxshi o'tiribsanmi? Assalomu alaykum dadasi. Bo'ldi, biletlar ham hal bo'ldi. Zo'r bo'pti. Shuni ham o'ylab o'tiruvdim. Hamma narsani o'ylayverib, boshlarim og'rib ketdi. Yusuf bilan charosi o'ylayverib, boshim aylanib qoldi. Bir yil ichida ikki martagina u Oybek video jo'natdi. Mana Yusuf yaxshi deb. Etkence ko'rsatdim sizga shu videoni? Ko'rsatuvding. Qo'ygan payt telefon qilaman, olmaydi. Telegramga yozaman, o'qiydi, chiqib ketadi. Nima bo'lyapti, tushunmayman. Odam xavotir olyapti, borishimiz bilan Oybek bilan ko'rishaman. Xo'p. Xo'p. Bilichi, nima qilib yurganini? Hamma narsalarni yig'diymi? 2-3 hafta qolib ketamiz, ha? Jizzaxda ham ishlarim bor, bilasan. Xo'p, bo'ladi. Agar Yusufni qayergadir bekitib qo'ygan bo'lsa-chi? Bizga Hindistondaman deb yuribdi-ku. Qayerga bekitadi? Nimaga bekitadi? Ko'rib turibsiz-ku, nimalar bo'lib ketdi? Oy, xudoyim. Charos bilan Yusuf juda ham qiynalib ketishdi. Shu masala hal bo'lganda edi. Hamma yo tinchib qolardi. Men qara. Hech narsani o'ylamaganda borib dam olgin, xo'pmi? Oy, dadasi. Yotib dam olgin deyapman.
Oy dedesi boşum yorulup gitti yaptı. Kon basımım çüşme yaptı kanda yokluyum an. Samalyot niçin dedi deyiz? Altıda. Oklamayım an. Dörtte sırksı ki yatım an. Meyfere. Ertelep geçi oklamayın şu akbalda uçmak çıkın sen. Uşengi yatıp damal. Ay hazır hazda sırksın ki yatım an. Siz kırıp dama uğrayın. Sen kere uğur. Bir pastırı oklayayım ben. Hop. Uzun kop gitmeyin. Gulnoza, labbay. Qarang, agar meni so'rasa, haligi klinikaga ketdilar deb aytarsiz, xo'p? Xo'p bo'ladi. Keyin oyjonga ham ovqat qilib qo'ying, mastava. Xo'p. Necha kundan beri mastava deb juda ham hit qildilar. Keyin bolani chiq chiqyapti. Bilasiz-a, ichi ketyapti. Bilaman. Ana, guruchni pishirib bering, xo'pmi? Meni so'rasa keladi hozir deng. Xo'p. Yaxshi boring. Keyinchi kashasiga ham yaxshilab qarab qilib qo'yarsiz-a? Xo'p. Ha kızım, qayerga ketyapsiz? Yaxshimisiz, dadajon? Yaxshiman. Klinikaga ketayotgandim, ishim bor edi. Ha, tinchlikmi? Tinchlik. Oyjoningiz xabari bormi? Ha. Assalomu alaykum, dada. Ha, yaxshimisiz, kerak. Keney qayerga ketyapsiz? Klinikaga ketayotgandim. O'zim tashab qo'ya qolaman, yo'lim baribir. Ha, yo'q, qo'yavering. Men o'zim sekin yetib olaman. Sen qayerga bormoqchisan? Akam do'kon topibdilar, o'shani gaplashgani ketyotgandim. Mayli, unda tashab qo'ya qolsin. Bo'ldi. Boringlar. Ovora qilamanmi deyapman, dadajon. Ovorasi bormi? Yo'li bo'lsa, boringlar mayli. Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Oyjondan so'radim lekin. Mayli, mayli. Xo'p. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi. O'zing qanaqasan, o'qishga bormadingmi? Birinchi darsim jismoniy tarbiya edi, shunga. Bormadim. Bolalar ketdim bog'chaga. Ha, boya oyim olib ketdilar, ketishdi. Dildora bugun keladimi? Ha, bugun keladilar. Men qara, kim bog'chaga olib boradi? Kim olib keladi? Senmi, opemmi, oyimmi, Dildorami? Qaranglar, ana iflosga ko'rsatmalaring bollarimi? Tushunarlimi? Muhammad Yusufni o'g'irlagan o'zini bolalarini ham o'g'irlashdan toymaydi u. Tushundingmi? Tushundim aka, tushundim. Oling. Ishda ham yo'q. Men qara, puling bormi seni? Bor, bor. Anchadan beri pul ham so'ramayapsan. Nimaga? Hamma narsam bor-u, aka. U bu narsa kerak bo'lsa aytgin, tushundingmi? Bo'ldi, xo'p. Tashab qo'yaymi o'qishingga? Yo, o'zim keturaman. Bemalol, ishingizga boravering. Avtobusmi, avtobusda yuribsanmi? Nima qipti? Pul so'rashga uyalyapsanmi? Yo'q, nima uyalaman? Avtobusda yurma. Ana Sobir akani gaplashaman, o'zi olib borib, o'zi olib keladi. Kasal ko'p bo'lsa, har xil kasalliklar bo'lsa, qiz bolasan. Aka, qo'ying. Hamma sinfdoshlarim metroda, avtobusda yuradi. Ulardan ajralmang. Mamayla. Bo'pti, senga yoqimli ishtaha. Kiyimni almashtirib ishga ketaman, xo'p? U bu narsa kerak bo'lsa aytgan. Bo'ldi, xo'p aka. Qaragin. Yaxshi yetib oling. Xo'p, rahmat. Gapim esingdan chiqmasin. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Otabek. Labegini? Nima biznes boshlayapsizlar, sir bo'lmasa? Sir emas. Do'kon ochib o'tdik.
Akam mol jo'natman dedilar. Shu men ham mashinamni sotib bir biznes boshlasammi deyotgandim. Mashinangiz bormi? Ha, mashinam bor. Malibu'yim bor. Faqat onamni uyida turadi-da. Hech kim haydamagandan keyin bekorga yotibdi-da. Tayyor mashinani sotib nima qilas? Akamdan so'rang. 3-4 so'm beradilar. Shu pulga biznes boshlayverasiz. O'zim biznes qilgim kelyapti. O'zimni pulimga. Akizdan keyin pulni iltimos qilib olguncha ham ancha asablarim ketadi. Bor mashinani sotmayni. Ne haydamaysiz o'zi? Bilasiz-ku, akiz rashkchilar. Baribir mashinani haydatmaydilar. Haydab qayerga ham borardim, Otabek. Otabek, shu yerdan ortga qaytamiz-da, o'nga ko'chaga kiramiz, xo'p? Xo'p. Rahmat. Charos. Nima qilib zaxta o'tiribsiz? Kasal qilmoqchimisiz o'zingizni? Bolangizga kim qaraydi keyin? Unaqada kasal bo'lib qolasiz. Turing. Tura qoling. Shifokorlar ruxsat berishdi. Bolangizni ko'rishga. Turing. Hazillashmayapsizmi? Yo'q. Bo'ling. Hozirmi? Ha. Bo'laman. Rostdan ko'rsam bo'ladimi hozir? Bo'ladi. Rahmat, Otabek. Sağ bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ketdikmi? Yo'q. Hozir doktorim kelsin. Kasalmisan? Yo'q, kasalmasman. Boshqalar kasal. Kenaya? Voy. Pulingiz bormi oldingizda so'raman mana. Yo'q, shu pulim yo'q edi-da, sizdan so'rashga uyaldim. Unda mana yoningizda tursin. Rahmat. Xo'p. Mayli, charchamang. Rahmat, Otabek. Xo'p. Voy afiris. Chayonsan, ha? Men erim juda ham rashkchi. Ortimdan shu qaynim yuradim. Xuddi men bilmaydigandek. Bo'pti, ketdikmi? Hozir. Ketsak bo'ladi. Oyisi, mana. Voy, qizi. Qizi. Jo'li, qizi meni. Oshali qizi. Oy, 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 qo'lchoqni istam. Jonim, jonim, jonim. Assalomu alaykum.
Canım bolam. Hamas yaşı boladım. Halı dedesini yoruki borçumuz geri. Kötü kız boluşuz geri. Ayısını aldı da kim tıradı? Canım bozum, Reyhan'ım bozum. Yaşı bop kaldiz mi kızı? Yaşı bop kaldiz mi? Canım kızım benim, canım kızım. Asar kızım. O canım, aşar kızım. Hamas yaxshi bo'ladi hali. Ha, qishim. Hamas yaxshi bo'ladimi? Jonim qizim. Jonim, jonim, jonim. Chiroq yonib qopdi-yu. Voy. Oxirgi marta qachon kelding? Tushunmadim. Men chiroqni o'chirib ketgandim oxirgi marta kelganda. 5-6 oy bo'ldi. Chiroq yeb tashabdi-yu. Negadir shubhali. Eslamayman. Yoki o'chirmadimikan o'shanda? Bir narsaga hayronman. Chekilmaydi uyda. Mumkin emas. Ha, chekish tashadingmi? To'ydan oldin tashirganman. Ha, kayfiyating yo'q. Ay, shu kayfiyatni gapirmang. Hayot qalay? Ering yaxshimi? Sonra men şu aybeyni. Turuq qursin sovuğuna. Ha, nima bo'ldi? Shunga tegib xato qildim. Kecha telefon qilsam, video qo'ng'iroq qilsam, bitta qiz telefonni ko'tarib turibdi. Men xotiniman deyapti. Buni qanaqasi tushunish mumkin? O'ylab ko'ring, xotini. Men uyda o'tirib, ota-onasiga qarab, bolasiga qarab, lo'x bo'lib o'tiribman. Qilayotgan ishini qara. Ha, meni bo'lsa slesar deb yozib qo'yibdi. Bu kulgili emas. Nima unda? Men ne orzularda unga erga tegan edim. Baxtli bo'laman deb. Oilam bo'ladi deb erga tegandim. Iflos. Men senga o'zi nima devdim? Nechinchi xotinsan degandim senga o'zi. Nima kutuvding undan? Men senga aytdim, yo ikkinchi, uchinchi xotini bo'lasan deb. Hamma erkaklar bir go'r ekan. Hammangiz bir go'rsiz. Men seni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasiz. Ko'rdim, yaxshi ko'rganingizni. Necha yil sizni ham kutganman. Xotiningiz bilan ajrashmadingiz ham. Mana xotiningizga xiyonat qilib o'tiribsiz. Hammasi bir go'r erkaklarni. Bilasizmi? Yaxshi xotin ham kerak emas erkaklarga. Yomon xotin ham kerak emas. Menimcha xudo meni jazolayapti. Qaytar dunyo bo'lyaptimi menimcha hammasi. Siz bilan yurganim uchun sizni ham xotiningiz xafa bo'lgan o'shanda. Balki menga qaytayotgandir hammasi. Nimaga qaytib keladi? Nega unaqa deb o'ylayapsan? Men seni yaxshi ko'raman. Meni xotinim bilmaydi sen bilan yurganimni. Yaxshi ham bilmaydi. Bilganda nima bo'lardi? Lekin qaytyapti, aniq bilaman. Ammo Oybek mendan oldin 2 marta uylangan. Uni o'zi iflos. Hammani aldab, hamma ayollarni ko'nglini og'ritib yuradigan erkak ekan. Agar unaqaligini bilganimda erga tegmasdim unga. Men senga aytdim-ku o'shanda. Xullas, men ketyapman. Sen bilan xayrlashishga keluvdim.
Qayoqqa ketyapsiz? Ertaga Moskvaga uchib ketaman. Undan keyin Shvetsiyaga. Nega? Hazillashyapsizmi? Xullas bugun zudlik bilan chiqib ketishim kerak. Nima uchun? Borasam yurketdagi olib ketaman seni ham o'zim bilan. Hazillashyapsizmi? Men sen bilan hazillashamanmi har doim? Shuning uchun chaqirdim-da sen bilan gaplashib olishim uchun. Lekin meni bolam bordi. Bolamchi, bolamni qayerga tashlayman? Bolangni ham olib ket. Bolamning pasporti yo'q. Olib keta olmayman. To'g'risini ayt, meni qizim-a shu. Yo'q. Qanaqasiga sizning qizingiz bo'ladi? Xolasiz ana deyga qildiramiz. Agar sizning qizingiz bo'lganda men aytgan bo'lardim. Siz bilan yashagan bo'lardim. Qani, erga tegganimdan keyin siz bilan yashadimmi, bir marta bo'lsa ham? Yurdimmi, ko'rishdimmi? Yo'q, demak sizniki emas bola. Baribir deyga qildiraman bolani. Bemalol. Qildiring deyga. Mayli, uni buni qo'y. Borasanmi men bilan? Yaxshi taklif. Undan keyin meni qana qilib olib ketasiz? Vizam yo'q. Pasporting bo'lsa bo'ldi. Pasporting qayerda? Pasportim uyda. Bor olib chiq. Lekin yaxshi taklif. Qizil pasportim shu yerda. Qolgan hujjatlarim oy ben uyda. Ha, bolamni qayerga tashlayman? Onangga tashlab ketsang-chi bolangni. To'g'ri fikr. Onam qarab turadilar. Bor, pasportingni olib chiq, unda ketdik. Aniq olib ketasizmi? Bo'la qo. Alo. Menga qara. Yana bitta bilet qo'shib yuborgin anonga. Hozir men senga pasportning suratini tashlab yuboraman. Bormi o'zi joy? Bo'ldi. Mana pasport. Meni rostdan olib ketmoqchimisiz? Yoki aldayapsizmi? Sen meni kim deb o'ylayapsan axir? Aniq ketasanmi o'zi? Bo'ldi, ketaman. Shu oybeni o'zini ko'rgim kelmayapti. Turqini ham ko'rgim kelmayapti. Bilet yarim soatda tayyor bo'ladi. Pasportingni ol. Harakatini qilishim kerak ekan. Bor, harakatingni qil. Lekin uyga borib narsalarimni yig'ishim kerak. Siz ham harakatingizni qiling, tura qoling. Yuri. Yana birga bo'lar ekanmiz-da. Tezroq harakatingni qil. Xo'p. Narsalarimni yig'ing, keyin telefon qilaman. To'xtab turing. Chiqing. Xo'p, telefoningni kutaman. Xo'p. Tezroq narsalarimni yig'ishim kerak. Thank you.
Ay belki o bu narsa iyilik. Kim bu nasıl büyüremez? Ha. Kırçı. Kırır kırır çıkarı gel. Kırır. Çıkarı geç o yol. Ay belki bu da hiç kim yaşamaydı mı? Hiç kim yaşamaydı, korkma. Ay, abla. Yıflas. Sen kırıp dur, ben hazır kırım. Ay bir eke. Labi. Ay bir eke. Hazır. Ben bu kim eke? Ne mi o? Ayollarını kostümü. Atıram sepilgen. Chanel. Bana ne kostüm? Bana. Hatta kepti bu. Kim bu? Şu tutturgen iken bilmedim. Kaçan gitti kim bu? Maraz! Tuttun mu sizi? Kim bu? Ozini bas! Ozini bas! Ozini bas! Ozini bas! Nakıl yapsan bitti! Siz nakıl yapsız! Nakıl yapsan bitti diye yapma! Siz bunlar toş geldi yemezsiniz! Siz niye yemeyince nakıl yapsız? Sen yüdeydin ki o! Niye siz bile acıraşam ben? Sen kimsin? Yakı kim? Kim o? Ütazel aşka yap geldin bunu! Yakı çık! Sen nakıl yapsan bir yerde de yapma! Siz nakıl yapsız! Sen yüdeydin ki o! Niye şu yerde edem? Ben sizinle paylaşıyorum ben. Düşünürlüyüm mi? Ne demek beni paylaşsan? Ihmak. Hey! Senin oynayışın bile geldin mi bu yerge? Ben bu yerge bir özüm geldim. Kim bile geldin bu yerge? Ne yok, kim bile geldin bu yerge? Kim bile geldin yapma? Koy var beni! Ben seninle yaşamayayım başka. Sen hem maral değilsin. Aldakçı, maraz! Ya o zihni maraz. Bas! Yaşamayayım ben sen bile. O zihni bas! Koy var beni! İflas, ablak! Siz menga uylanmaganman dedingiz-ku? Birinchi xotinim bu. Ajrashganman. Ajrashganman. Odam emas ekansiz. Yaxshi o'tiribsizmi? Qani oling somsadan. Xo'p, xo'p, olaman. Qornim to'q. Qorningiz ochgandir? Yo'q, rahmat. Siz kuchli bo'lishingiz kerak. Baqvat-baqvat ovqat yeyishingiz kerak. Oling, o'ylamang, his qilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qornim to'q edi. Unaqa demang. Oling. Shuni yemasangiz chiqib ketmayman. Oling. Xudo xolisi bolangiz yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'lib ketarmikan? Xudo xohlasa. Operatsiyadan keyin hammasi yaxshi bo'ladi. Oling, oling. Xo'p, oling, sizga kuch bo'ladi. Oling. Xo'p, hali Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bu kunlarni ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Aytgan qizingiz ham tuzaladi. Ha, aytgancha men
advokatingiz bilan gaplashgandim. Qarindoshlaringizga aytaman deb aytdi. Xabar olishibdimi? Olishibdi, olishibdi. Xudoga shukr. Bugun men sizdaman. O'zim nazorat qilib turaman. Sizning qizingizga o'zim qarab turaman. Oy rahmat. Yaxshi ham borsiz. Oling. Borligingizga ancha xotirjam ko'nglim. Rahmat. Oling, osh bo'lsin. Boshonasi qo'yning joyiga tushdimi? Toshkentga yetib keldik. Dadasi birinchi oybenikiga boraylik. Men Yusufni ko'rishim kerak. Nega tushunmaysiz? Yo'q. Amaras! O'g'ri! Biz xomiy qidiryapmiz hozir. Siz bo'lmasam xomiy qidirmang, xo'p? Biz yordam bera olamiz dadasi. Siz xijolat bo'lmang. Moddiy tarafdan biz turib beramiz. Tezlashtiring bo'ling. Gulnoza bo'ling. Tez-tez bo'ling. Kelyapman. Tinchlikmi, nima gap? Menga qara. Agar bugun akaim men bilan aloqaga chiqmasa, Yusufni qidiruvga beraman. Qamatvorim akaim. Bo'ldi, qizishmagin. Muhabbatga bosh egib qo'ydim. Oh, marras. Hijronlardan charchadim, to'ydim. Men sen uchun barga ko'ndim. Voy. Oyjon. Kim tashlab ketibdi? Bilmaymiz oyjon, kimdir tashlab ketibdi. Bizga tashlab ketishdi oyjon. Shunday chiroyli bolani-ya? Kameraning qaraguncha balki kimdir tushgandir.